Hammaga assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xo'p, bugun biz sizlar bilan o'sha Escape Prison, ya'ni Prison Escape, qamoqdan qochish o'yinini o'ynaymiz. Xo'p, gapni ko'p cho'zmasdan o'yinni boshlaymiz. O'yin grafikasi juda yoqdi menga. Bu o'yinni o'ynab ko'rmaganman, endi sizlar bilan o'ynab ko'ryapman birinchi marta. Mana, boshladik. Hozircha atrofni kuzatyapmiz, o'rganyapmiz. Mana bu yerda задания lar berib bor ekan. Mana, pick up the letter from the bed. Nima, bedni ustida biron nima bor dedimi? А так, hold roll carpet. Ha, mana buni ochish kerak ekan. Destroy. Qancha destroy, buzib tashlash edi, adashmasam. Shunday. Destroy collect. Ha, bu bilan buzamiz. Manimcha, mana bu bizni energiyamiz hisoblanadi. Harakat qilmay tugab borish kerak, adashmasam. Hop, buzib chiqyapmiz. Hop. Bu joyga qo'yamiz. Endi buni nima qilish kerak? Biron nima kavlash kerak, nima deyish kerak? There is abandoned subway tunnel. Ha, biz tunnel qazishimiz kerak ekan. Tunnel qazishimiz kerak ekan. Buni yopish kerak. Roll in carpet on the floor deyapti. Tushunmadim. Ha, roll up the carpet on the floor. Ochish kerak, ochish kerak. Ha, yopdik o'zi. Buzib chiq deyapti. Take the chair. Oldik. Ha, biz o'zimiz oldindan qilib yuboribmiz. Задание olish kerak. Endi qoshiq bilan manimcha kavlaymiz. Да, adashmasam shunday ekan. Narsalar chiqyapti. Unroll the carpet. Ha, hozir kavlab beraylikchi. Energiyamiz ketib qolyapti, ko'ryapsizlarmi, o'rtoqlar? Energiyamiz tugab qolyapti. Hozir uni chuqur kavlab olaylik. Energiya tugagandan keyin yopib yuboramiz carpetni. Ya'ni o'sha gilam. Kantin. Nimadirlar chiqyapti, hech qilib tushunmadim lekin. Jo'jacha. Banka. Yana banka. Hop, qarashda davom etamiz. Energiyamiz yo'q qoldi. Ha, yopamiz, bo'ldi. Energiyamiz qolsin. Ha, mana bu yerda sumkamiz bor ekan. Sumkamiz so'lib qolibdi. Men aytay olmadi. Sumkamiz so'lib qolibdi mana bu yerda. Put an item. Narsalarni joylashtirish kerak. Qo'ydik. Endi buni yoshintiramiz. Hide tool. Ha. Endi mana bu tuproqni olish kerak, adashmasam. Да. Olib qo'yish shuni. Bosib ketdi. Olib qayoqqa tashlaymiz endi? Ha, unitazga borish kerak ekan, unitazga. Yaxshi. Unitazga boramiz. Davom olamizda. E. Ketib qoldim. Ha, mayli. O'yinda bir ikki shunaqa holatlar kuzatib turadi. Nima deyapti endi? Ha, bunaqangi call the guard. No, chaqirish kerak ekan. Qo'riqchini. Xo'p, everything okay, hammasi yaxshimi? Sell items. Narsani sotmoqchiman-da. Sell items. Bu bizga 19 ta bo'lmaga berak ekan. Nima qilamiz buni? Ha. 9 ta bo'lmagan, nima qilamiz? Collect. I see you in the call again in 30 second. Biz qog'ozni nima qilamiz? Bular, ha, mana bu kattaroq lapatga berar ekan. 30 ta, 30 ta qog'ozga kattaroq lapatga berar ekan. Mana buchi. Bu 100% ish. Ha, bu ovqat zaryadini to'ldirish uchun manimcha energiyani. Shundan sotib olamiz, bizga kerak. Sumka. Nima, tushunmadim lekin tirmashib chiqish uchun edi, adashmasam. Guard is coming. Bu qo'riqchi kelyapti. Ichkarida turib turaylik bo'lmasam. Trade for trade задание ga qarasak, trade for a better shovel debdi. Nima degani? Endi yaxshiroq o'sha kavlaydigan, yaxshiroq, chuqurroq nima qiladigan, nima qilish kerak, adashmasam. Lapatkami? Sizlar nima deydi bilmadim, bizada lapatka deydi. Hold carpet ochamiz, ya'ni ishni boshlaymiz. Energiyamiz to'la. Qoshiq bo'lishi kerak edi. Reklama so'rab qoldi. Ha. Endi biz boryapmiz chuqurga juda. Qoshiqni olaylik. Ishni davom ettiramiz. Mana bu chuqurlashib kirib ketsa, biz kirib ketaverar ekanmiz-da. Nega hech narsa chiqmayapti hozircha? Endi chuqurroq kavlash kerakmi deyman yoki hamma joydan, qolgan joylarni kavlab chiqish kerak. Bu joylarda faqat bir joyda bo'lib qolmagan bo'lishi kerak edi. Menimcha, o'yin shunaqa yaratilganda, o'yin shunaqa yaratilganki, o'sha o'zi xarita, masalan, narsa chiqib ketaversa, shuni borib kavlayverasiz. Sizga yo'l ko'rsatadigan o'yin hisoblanadi. Hech nima chiqmadi, endi yana tugab qoldik. Bir dona narsa, ikki dona narsa chiqibdi. Energiya ketib qoldi endi. Ha, energiyamiz qolmadi deyapti. Bo'ldi, buni tushuntiramiz. Карпет ni yopamiz. O'sha gilamni. Tuproqni olamiz. Ertasiga tashlaymiz, yana olamiz, tashlaymiz. Yo'q, yaxshi. Narsani joylashtiramiz. Qo'riqchini chaqiramiz. Keling, братан, sel aytdim. Atigi 7 ta, endi to'g'ri, endi ikkita narsamiz ko'p emas u. Yo, shuni 7 ta. Mayli, shunga qilamiz, zarar olamiz energiya. I see you called. 30 sekundchada kelayotgan, ungacha senga qarab turaman deyapti. Mayli, mayli. 100% beshta qog'oz. Mayli, bering. Toy shovel. Ha, bu 50 ta. 50 ta. 50 ta sumka. 30 ta. Mana shuni olish kerak ekan. Faqat pulimiz shunga yetar ekanda. Qo'valarga yetadimi deb ko'rdim, yetmagan. Guard is coming. Qo'riqchi kelyapti. Tek shu shovel, o'sha chuqurroq kavlaydigan лопатка olish kerak ekan. O'shanda biz задания ni bajargan bo'lamiz. Lunch break in. Ha, tushlikka 4 soniya qoldi. Tushuni 2 soniya. 1 soniya. Ya, tushlikka 1 soniya qolibdi. Tushlik yesak o'zi energiyamiz tushadi, adashmasam, ha? Bekor oldim. Ha, bo'ldi, mayli, endi o'rganamizda, o'zi ko'ramiz. Energiya oshadimi, yo'qmi? Ovqatlansak. Manimcha, oshadi, chunki ulardan ham ovqat sotib olarkan. Lunch gatsi. Ha, bo'ldi. Ovqatlanishga ko'rdi adashmasam. Bu yerda buncha tez yuryapti. Закон ekan. Juda yoqdi, o'yin grafikasi juda ajoyib. Sizlarga ham yoqamsa, like bosib qo'ying. Yedik ovqat. Tamom, bo'ldimi? Voy. Bu nima deyapti? Play uch kart. O'ynasa bo'lar ekan. O'ynasa bo'lar ekan. Qog'oz. Nima qilish kerak? Bet bitta tikamiz, bir dona qog'oz. Tikamizmi? Kartani tikdik. Manimcha, o'sha kartani topish kerak deyman o'sha. Mayli, choose bosaylikchi. Nima bo'larkan? Nima bo'lsa bo'ldi. Yo, next bosaylik. Yaxshi, yutdik. Qanday o'ynayapman ekan? Ha. Bo'ldi. Play cards on. Bu nima tangacha? Bu bizga nimaga kerak? Bu bilan o'ynab ko'raymi? Ular bilanchi. Ular bilan o'ynab ko'raychi. Tikamiz bitta. Aha. Ha, o'sha o'tadagi mana shu qirolicha mani topish kerak ekanda. Qirolicha yurakni topish kerak ekan. Qayerga ketib qoldi u? Xattalab qo'ydi. Ha, mayli. Ikkita yutganda ikkita yutqazdik. Voy. Tez ovqat berasan? Yo'q. Bu kimga? Bo'ldimi? Boramizmi? Tugadimi? Men kavlab bersam bo'ladimi, yo'qmi? Kelib qolsachi. Mayli, boraylikchi hozircha. Bu kim Hey, ekan? you. Ha, bu alishtirsa bo'lar ekan. O'ntaga anavi qanaqadir sentcha, 10 ta qog'ozga. I have a job for you. Menda ish bor. It's not so bad, so bad. Tushunmadim. 10 taga 100 taga 10 ta, 1000 taga 100 ta berar ekan. Yaxshi. Bizga hozir kerak emas, chunki tushunmayapman, u nimaga kerak bo'lsa ekan u sentcha. Bu yapmi? Давай ko'taramiz, tosh ko'taramiz. Давай. 100. Bosib turish kerak? Yo'q, bosib olish kerak ekan. Давай, давай. 80 kilo ko'taryapmiz. Voy, bizga foydasi bo'ldimi? Ah, bizga foydasi bo'lgani yo'q, lekin endi gamiz ketib qoldi, obunachilar. Ha, mayli. Opa. You don't care basketball court. Kalta olish kerak ekan. Bo'lib tugadi deyaptilar. Короче, kelyapti. Xo'p. 4, 3, 2, 1 keldi endi. Biz ishimizni qilaylik, to'g'rimi? Ishimizni qilaylik, ishimizni qilaylik. Everything okay, hammasi yaxshimi? Да, hammasi yaxshi. Ask for toilet paper. Ha, qog'oz so'rasa bo'lar ekan mana. Bulardan ham so'rasa bo'lar ekan, mana. Yaxshi. So'rab oldik. Bo'ldi endi. Bu ko'raylikchi, biror narsaga pulimiz 30 ta, 30 ta, attika 6 ta yetmayapti, hamma mayli. 5 ta energiya, yogurt, 50 ta, 50 ta yana sumka. Bular doim bir xil ko'rsa ekan. Bu nima ekan? You need key open the house. Ha, hali unga kalit yo'q. Mayli, nima qilamiz, nima qilamiz? O'tiramiz, energiyamiz yaxshi, ozcha bizga yetadi, adashmasam. Kelsin, eshikni yopsin, biz ishimizni davom ettiraylik. Ishimizni qilishimiz kerak axir. Ha, bu kunlik, adashmasam, bu o'yin juda uzoq bo'ladi, qism-qism bo'ladi va atigi hozir biz birinchi kundamiz, ana day 1 deb qo'yibdi. Biz birinchi kundamiz. Bir 158 daqiqada qo'riqchi kelar ekan. Bo'pti, biz ishimizni davom ettiramiz. Qoshiqchi kerak bizga. Nimaga hech nima chiqmayapti? Bunaqa bo'lmaydi-yu, biz qanday bunaqada ishlab olamiz? Ha, aytdim mana. Chetlarni ham kavlash kerak ekanda, qolgan joylarni ham, faqat bir tarafini chuqurroq qilib ketmasdan. O'yin shunaqa nima qilgan. Algoritm yaratgan. Mayli, mayli. Mana. Yana bitta narsa oldik. 3 ta narsa oldik уже. 4 ta bo'ldi ana. Yana bittasi turib qoladi sumkani. Sumkani ham kattalashtirish kerak edi. Mana bu 50 ta deb o'tirganda, 50 ta qog'ozga beraman deb turgan. Bo'ldi. Bosa olmaymiz. Mayli, yopaylik gilamni. Buni qo'yaylik-da, qumda olamiz. Xo'p. O'yin juda yoqyapti, o'zi zadaniya berib borar ekan. O'rganish ham juda oson. Uncha ham tarjimalari ham, даже chet elniki bo'lsa ham so'zlari tarjima qilish oson ekan. Bu aytdim, mahsulotlarni qo'ydik. Everything hammasi okey. Sell items. Vo. Juda bugun qimmat narsa topibmiz, 23 ta berdim. Давай. I see you, bo'ldi, tushundim, brat, tushundim. Xo'p. Ana, berchi. Oldim men shuni. Yo, bitta ko'rib chiqaymi, ko'rib chiqay, yana qancha 50 tadan bular. Bular 50 ta. Yangi narsa bormi? 30 ta nima bu? Ha, climbing nima? Ha, chuqurroqqa tushgan narsa tirmashib chiqish uchun deyman, ipni arqon shunday. Oldik buni. Buni zaryadga oldik, bo'ldi, kirdi. Adashmasam buni yashirib qo'yamiz. Chunki kelganda ko'rib qolsa atak. Biron qamashi yoki o'yinni qaytadan boshlanishi mumkin. To'g'rida qo'ymaydi, bilib qoladi bo'lmasa. Shu hammasini yashirish kerak bo'lmasa, yashir deymaydi-da, agar indamasa. Ishimizni boshlaymiz ana adashmasam. Tabii, kayfiyat ochildi. Endi ham ko'ramiz buni. Qanday nima qilgan. Chuqurroq kovlagan. Yaxshi, ancha yo'q bo'lyapti lekin bir olishda ham. Bunaqa ishimiz tezroq bitadi. Topdik bitta. Chuqurroq kelaylik. Yana bir nima topdik, lighter deb qo'ydi. Nima edi u, bilmadim lekin. Ha, chiqa qoling. Yana big Jeremy food item dedim, yana ovqat mahsuloti dedim, tushunmadim. Ключ chiqdi, ключ, wrench. Nima endi? Molotobmi? 5 ta bo'ldi. Bo'ldi. Mana zaradimiz bor, davom etsa bo'ladi. Topib qo'ysak ham keyin, agar topib qo'ysak ham ololmasak ham keyin olsak bo'ladi-da. To'g'rimi? Kalab qo'yib. Adashmasam shunday bo'lishi kerak. Yo'qolib qolmaslik kerak. Bo'ldi. Zaradimiz tugadi. Endi zarad oxirigacha tugatib olish kerak edi. Unumli foydalanish kerak-ku. Hozir yana yangi olaman baribir. Collect olamizda, tashlaymiz, olamiz. Yana qoldi, yana qoldi. Bugun ko'proq kalavyapmizda, uch martada bo'shatmish. Kech qoldi deyman a. Hali kun oxirlab bormoqda. Soat 19:54. Lights out 22:00. Ha, 22:00da kun tugadi adashmasam. Да, shunday ekan. Sekund o'zi shuni. Keling endi. Biz ishni qilaylik. Sell items. Sotmoqchiman mahsulotlarni 21 ta, yaxshi. 21 ta 12 ta bo'lsa, bizga 3 ta bo'ladi. I see cool ekan. Ha, yaxshi, брат, zo'r, брат. Bo'lib bora qiling. 50 ta. Voy, bu. Cho'mich ber ekan bizga 5 ta energiya. Energiya olamiz, albatta kerak bizga energiya. Bo'ldi, qolganlari atak o'zgarmagan. 5 max energiya, u qilib shug'ullansa bunaqa energiya berar ekan. Yo'q, bo'ldi, bizga kerak emas bular. San uchun pul yig'amadi. Guard is coming. Keling endi. Yaxshi. Nima qilamiz endi? Ishlaymizmi? Да, ishlaymiz, давай. Nima bo'ldi? O'yinda bitta baglar bo'lib qoladi. Voy, shuncha chuqurga kirib ketibmiz, ey. Olamiz, olamiz. Olamiz, mana. Qolishni davom ettiramiz. Banka. Yaxshi, atak to'rtta narsamiz bo'ldi darrovda. Nima? Ha, shopga kirdim man. Shopda birovni sotib olsa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaykan. Yaxshi, 5 ta bo'ldi. Endi energiyam tugatib olaylik. Ola qol endi, nimaga bo'lmayapti? Ha, 5 ta bo'ldi aytgancha. Vallahi endi kalab-kalab qo'yaveraylik, chuqurroq qilib. Energiyam tugagancha. Lights out. Qo'y, sel o'chirildi. O, kelishyapti ular, ey. Tezroq, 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 tezroq. Yopish kerak ekan buni. Voy, obunachilar, urishimiz kerak, urishimiz kerak. Давай, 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 давай. Kelyapti, kelyapti ular, ey. Ko'p qolsa o'zidan olmaylar. Uxlashimiz kerak edi. Mayli, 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 давай, uxlamiz. Ulgurdik, ulgurdik. Hammasini yoshirildik. Endi uxlaymiz. Bo'ldi. Sleeping through night, the night. Ovqat berish ekan ertalab, ey. Bizga ovqatni yesak. Voy, ovqat o'zi bizga to'liq zarar berar ekan. Bekor zaraddan olib bizda ishlamaslik kerak ekan kechasi. Xo'p, aziz obunachilar, biz o'yinni shu yerda tugatamiz. Men bu o'yinni har kunligidan bir kun o'ynab, qism-qism qilib ajratib olaman. Sizlarga katta rahmat, charchamanglar.